Nima belgi ko'ryapsiz? To'xtash va to'xtab turish taqiqlangan, evakuatsiya ishlamoqda. Keyingisi? Faqat to'g'riga, asosiy yo'lda turibmiz. Qayergacha ishlaydi bu belgi? Birinchi kesishmagacha. Birinchi kesmangiz qayerda? Mana shu yerda. Demak, mana shu yerdan hozir o'ngga burilishingiz mumkin. Поворот ga o'ngga. Боковой ga qarang. Mana bu yo'lakdan avtobuslar chiqadigan yo'lak. Tushundingizmi? O'shanga mana bu orqamizdagi belgi birinchi kesmagacha turibdi. Agar mabodo yoningizda mashina chiqsa карман dan, o'ng qo'l qoida ishlaydi. Birinchi uni o'tkazasizda, keyin ana yerdan o'ngga burilasiz. Tushunarlimi? O'ng tarafda hech kim yo'q. Ketdi. To'g'ri, signal chaladi. Darrov signal chalishadi. Biza qanotni chiqarib olamizda, uchib ketamiz, orqadagilar, ваше величество lar o'tib olish uchun.